Alaykum, qadrdonlar, mana. O'rdaklarim oshdi mana. Xudo xolasa. Mana 24 ta bolasi. Ana jonivor. Ana. Shirin bo'lib mana. Shu bor endi. Bular endi ochdi. Kecha ochganiga bular yurgisi ham yo'q hali. Endi yuryapti. Mana ichida bundaqa oq ham bor. Bundaqa mana oq ham bor. Oppoq. Xudo xohlasa sotiladi. Narxini kelishamiz. Telefon qilaverasizlar. 91 296 05 06. Chiqsa aytasan deganlarga ham aytib qo'yamiz. Enasi bilan oladiganlar hammasini olsa berilaveradi. Kelishamiz, xudo xohlasa.